Yaxshimisiz? Rahmat. Nima kiyimiz ho'l? Oyim uchrashuvga quruq bormagin dedilar. Miyangiz ishlamaydimi deyman. Yo'q, bitta o'zim ishlayman. Тупой misiz? Yo'q, Murodman. To'xta, o'zim gaplashaman. Tuzukmi, polvon? Polvonni tanimayman u. Tushunmading, mayli. Uychilar yaxshimi? Uychilarni qayerdan bilaman? Gap tushunmaysanmi deyman. Tushunaman. Bir oyda bir marta bo'ladi. 100 dollardan o'ynashadi. Uni aytmayapman, mani gapimni aytyapman. Man yo'qman u. Qayerda? Gapingizda. Bo'pti, chetroqqa o'taylik. O'tolmayman. Nima? Загран im yo'q. Chet elga demayapman, chetroqqa o'taylik deyapman. Короче, bu mani qizim. Menga Tohir akani qizi deyishgan edi-yu. To'g'ri, Tohir akani qizi. Sizni qizingiz qani? Mana mashi. Hozir Tohir akani qizi dedingiz-u? Qiz Tohir akaniki, men yaxshi ko'raman. Tohir akanimi? Qizini. To'xtang. Eshiting, bizani to'yimizda bo'ladi. Qachon? Bilmayman. Taxmin qilib ko'rsangizchi? 1-2 yildan keyin. Shunda 1-2